Hazır İdlib'de mine şagirdlerim köpeyip gitti. Suriye'de. Zimden hammasi meni kuzatib eshitib yuribdi. Usama degan bir bola, laqabi Usama. Asli otini bilmadim uni. Usama degan bir bola biroz qo'porroq bo'lgan. Erkak bilan erkakni o'sha iflos ishi bilan qo'lga tushgan bola. Abu Saloh qamalda hozir, zindonda. Qamaldi. Abdulaziz domla keldi, bu qamaldi. Shuning uchun Turkiya jihodga aloqador nomlarni hammasini o'zgartirishi buyurgan. Ahrori Shom orqali. Ahrori Shomning amiri Jo'loniy. Jo'loniy hozirgi kunda masada o'tirib, ya'ni stolda o'tirib demokratlar bilan munozara muzokara olib boryapti. Mutlaqo ularning manhaj maslaklariga zid. Siz bilan bizni demokrat, kofir bo'lar deyotganlar demokratik stolda bahs olib boryapti hozir shu kunda. İctimoiy katta bir masalalarda o'zlariga o'zlari fatvo qo'yishib jihod deb gapirishlari mutlaqo joiz emas. Unga ergashayotganlarni ogohlantiramiz, ularni qaytarish qiyinroq. Shuna deb o'ylardik, lekin Allohga oson oson ekan. Sizlarga men ba'zi xush xabarlarni aytaman. Hozir Idlibda meni shogirdlarim ko'payib ketdi Suriyada. Zimdan hammasi meni kuzatib eshitib yuribdi. Ichkaridagi. Men o boshida aytgandim, bitta ikkita odam chiqdi menga. O'sha islom mohiyat va talqinni qildi-ku. Islom mohiyat va talqinni 6 ta darsni yengilroq shaklda, lekin imkon qadar biz o'sha taklifni qilgan paytimizda hech bitta senzuraga amal qilmasdan qilaman agar rozi bo'lsangiz deganman o'sha paytda. Mayli qiling deyishdi, taklif qilishdi. Qildik va natija kutganimizdan a'lo bo'ldi. Alohida botlarni ochib qo'yganmiz, u joyga yozishyapti. Birinchi haqorat, so'kib, sen jihoddan qaytaryapsan, qildi-qildi-da, oxiri domla, mana u nomerga chiqing, mana Telegramda gaplashaylik. Domla, men Suriyadan chiqib Afg'onistonda yuribman. Domla, hozir men Eronda falon joyda yuribman. Siz aytgan gaplar 100% to'g'ri deyapti. Bizga jihod, jihod deb chaqirib olishadi. Chaqirayotganlarni chaqiruvchilar bor-ku hali yaxshi harbiy kiyimlarni kiyib olib, o'zini go'zal qilib, ekranda ko'rsatib, xurlarni va'da qilayotganlar. Ular jangga kirmaydi. Bu yoqdan borgan bechora bizni birodarlarimiz, aka-ukalarimiz jangga kirishadi. O'lsa o'lib ketadi, orqasidan so'rab boradigan yo'q uni. Lekin ularni chaqiradiganlar ularni hisobidan yashaydi. Shuni gapirganimizda chiqishdi menga, to'ppa to'g'ri shu gapingiz deyishdi. Toppa to'g'ri deyishdi. Yaqinda men o'sha gapni murojaat qilib aytib qo'ydim. YouTube ga kirsanglar turibdi. Idlibdagi birodarlarimga murojaat deb. Idlibdagi birodarlarimga murojaat. 8 minutlik suhbatim bor meni. O'sha bo'lgan hodisa hozirgi kunda. Usama degan bir bola, laqabi Usama. Asli otini bilmadim uni. Usama degan bir bola biroz qo'porroq bu gap, bu tuhmat emas, lekin ularni ichida o'zi. Men ularga nam yo'q qilib gapirdim. Men hozir bir odamlarning nomini aytaman, Idlibda o'tirgan birodarlar. Hozirda ham jonli efir ketyapti. Idlibda o'tirgan birodarlar. Ba'zi nomlarni aytaman, uni nima ish qilganligini aytishim shart emas, sizlar bilasizlar. Hozir bu gapni sizlar tushunganingizlar yo'q. Tushunmaysizlar. Nimaga? U hodisadan bexabarsizlar. Idlibdagi birodarlarning 99% o'zbek, shu yerdan ketgan odamlarning 99% Usamani gapirsa ko'naydi degan. Erkak bilan erkakni o'sha iflos ishi bilan qo'lga tushgan bola. O, oldingi jamoatda qo'lga tushgan bola. Katibati Imom Buxoriy degan jamoat bo'lardi. Imom Buxoriyning katibasi. O'sha katibani ichida qo'lga tushgan mana shu ish bilan. Haydab olishgan buni, Turkiyaga chiqib ketgan bu bola. Hamma biladi uni. Idlibdagi hammasi biladi. Turkiyaga chiqib ketgan, Turkiyada ham qo'liga tushgan, politsiyaning qo'liga. Politsiya uni ozgina ustida ishlov qilib qo'yib yuborgan. Turkiyada uni o'sha ayoli bilan bo'lgan ba'zi hodisalar bor, hamma biladi, unda qo'liga tushgan. Endi Abdulaziz degan bola bor. Abdulaziz Domla. Ularni ichida shunaqa nom bilan mashhur. Shunaqa desam ko'pchilik o'shdagi Abdulaziz domlani shartkashlar yapti, u kishi emas.
Bu Elmurod degan bola. Abdulaziz domla. Bu bola Sodiqlar degan jamoa bo'lardi. Sodiqlar degan jamoa bu Afg'onistonda shakllangan. O'zbekdan chiqib ketgan o'sha musulmonlar asoschisi Tohir yo'ldosh bo'lgan. Tohir yo'ldoshning jamoasi Sodiqlar. Sodiqlar jamoasiga Tohir yo'ldoshdan keyin bu kelgan. Kelib aytgan Tohir bilan yelka-yelka jihad qilganman men degan. U haqida ham har xil gaplar bor, ular taniydi hammasi. Yana tasdiqlash uchun aytibman. Sodiqlar jamoasiga kirib, Sodiqlar jamoasini parokanda qilib tashlagan. Parokanda. Yo'q, Sodiqlar jamoati yo'q hozir. Mana shu Abdulaziz domla parokanda qilgan o'zlari biladi. Keyin buni Katibatul Buxoriyga olib kelishdi. Katibatul Buxori yo'q, parokanda bo'lib ketdi. Endi ularni tavhid va jihodga olib kelishdi. Hozir Abdulaziz domla degani tavhid va jihodni amiri. Tavhid va jihod kimnikiydi? Abu Salohnikiydi. Abu Saloh qamalda hozir, zindonda. Qamaldi. Abdulaziz domla keldi, bu qamaldi. Endi o boshidagi gapga qaytaramiz. Usama Abdulaziz domlani oldi yuribdi hozir. Tushundingizmi nima bo'layotganini? Hozir shu kunda tavhid va jihod katibasi nomi o'zgartirilgan. Abdulaziz domla atrofidagi odamlarga aytmayapti. Bolalar bilmeydi, tavhid va jihod tugadi o'sha. Sodiqlar tugagan edi, katiba tugagan edi, endi tavhid va jihod tugadi. Hozir nomini aytib qo'yaman e'lon qilib, Abdulaziz domla bilganini men bilaman. Yaqinda chiqadi bu nom. Livo Abu Ubayda ibn Jarroh. Ashu nomni qo'yib olishgan hozir. Livo deb qo'ygan. Livo nima edi o'zi? Bayroq. Lug'atda bayroq, harbiy tilda vizvod degani. Demokratik jamiyatni armiyasi degani o'zi tagi. Bu nomni e'lon qila olmayapti hozir. Abdulaziz domni e'lon qilsa, islomiy xilofat, islomiy shariat degan gapga qarshi yurib qo'yganligini biladi atrofidagilar. Nimaga Katibatul Buxoriy, nimaga tavhid va jihod nomi o'zgartirilyapti? Nimaga? Siyosiy tomonni aytib beraman hozir. Chunki Turkiya bilan Rossiya o'rtasida shartnoma bo'ldi. Turkiya Rusiyaga va'da berdi. O'sha M4 degan trassa bor, katta trassa. Uni bir qismini Suriya, bir qismini Rusiya, bir qismini Idlib nomidan Turkiya nazorat qiladi. Katta trassa u. O'sha nazorat qilishlikdagi kelishuvda Rusiya Turkiyaga aytdiki, sizlar dedi, o'sha jihodga aloqador, jihod deganda terror deydi, Rusiyaning fikri shu. Terrorga aloqador jamoalarni yo'q qilinglar deydi. Tarqatib olinglar deyapti. Sharti shu. Haligi sulh uchun shu shart. Shuning uchun Turkiya jihodga aloqador nomlarni hammasini o'zgartirishni buyurgan. Ahror-i Shom orqali. Ahror-i Shomning amiri Jo'loniy. Jo'loniy hozirgi kunda masada o'tirib, ya'ni stolda o'tirib demokratlar bilan munozara muzokara olib boryapti. Mutlaqo ularning manhaj maslaklariga zid. Siz bilan bizni demokrat deb kofir bo'lar deyatganlar demokratik stolda bahs boryapti hozir shu kunda. Bu ularga alam qilyapti. Pastdagilar nima deb tushuntirishni bilmayapti pastdagilarga, tepadagilar. Shuning uchun o'zgargan nomni ayta olmayapti. Aytsa demokratiyani tan oldik degan bo'lib qoladi. Biz bilan mavqifda bir xil bo'lib qoladi go'yo. Bizni kofir deyatdi, endi o'zini kofir deyish kerak bo'lib qolyapti. Nozikligini ko'ryapsizmi ishni? Livoni e'lon qilsa, pastdagilarga tushuntira olmaydi. Abdulaziz bekitayapti. Abdulaziz domla bekitayapsiz-ku, to'g'ri-ku? Bekitayapsiz, e'lon qiling. Shuni oldinroq aytgan edik. Mana islomdan, dindan, shariatdan bexabar odam xohlaganda gapiraverish oqibatida kimga, nima maqsadda xizmat qilayotganligini bilmay qoladi odam. Bilmay qoladi, nimaga xizmat qilyapti, bilmaydi. Bilmaydi. Umumiy ma'noda demak xushxabarni oxiri bu mavzuni yopamiz, boshqaga o'tamiz keyin. Telefonlar bo'lyapti hozir shu kunlarda menga. Uzrlar kelyapti u yoqda. Tochni siz aytgan gap deyishyapti. Boshimiz qotib qoldi. Shu kungacha sizni nima desak deb keldik, lekin sizni gapingiz toppa to'g'ri bo'lib chiqyapti deydi. Men aytayapman ularga. Menga aytadi ba'zilar. Sen deydi, SMB'ga xizmat qilasan, DXXga xizmat qilasan deydi. Voy.
kerak bo'lsa DXX SNB menga xizmat qilish kerak aslida. Bu ma'noda. Men nima qilaman harbiy xizmatda? Nima qilaman uni? Men dinimni o'rganayotgan odamman. Siyosatni o'rganayotgan odamman. Nima qiladim men DXX SNB ga xizmat qilib? Nimasini xizmat qilaman? Nimasi bor? Gapirayotgan gapim faqat din. Gapirayotgan gapim faqat millatni, ummatni ogohlantirish. Voy, dininga qara deyish. Ular DXX SNB ni kofir deydi. Kofir dinga xizmat qiladimi? Qilmaydi ki. Men faqat dinni gapiryapman. Demak, bu ma'noda hamma shu o'tirganlarimiz u shu dinimiz haqida tashvish qilayotgan hamma odam diniga xizmat qilishligi lozim. Bu yo'lda kim bo'lishdan qat'i nazar ular bilan munozara, muzokaraga tayyormiz. Xatoimiz ochiq bo'lsa ko'rsatsin. Hozir meni gaplarimni to'g'ri chiqayotganligini inkor qila olmasdan ichkarida Abdulaziz domlani va atrofidagi odamlarni hozirgi harakati meni qandaydir maxsus xizmatlardan informatsiya olib gapiryapti degan gapni isbotlashga urinishyapti. Ovora bo'lishadi. Men kimdan informatsiya olaman? Men o'zi bir ma'noda jurnalistman. Magistraturani bitirganman. Bizda bormi bitta shu narsalarimiz? Bunda o'qimaganmiz. Biz o'qiganda 7 kishi Manhattan o'qiganmiz. Sayyid Jamol akalar bilan birga o'qiganmiz. Jurnalistikani bilaman. Informatsiyani qanday qilib o'rganishni yaxshi bilaman. Bu informatsiyani aynan Idlibdagi tavba qilgan odamlardan olyapman. Shu qadar olyapman, shu qadar. Ularning guruhlarining ichida menga screenshotlarni jo'natishyapti. Screenshotlar o'zlari gaplari ichida. Idlibdagi disketekasini qo'yib berdim. Idlibda disketeka bor. Disketeka. Arabcha o'sha jilpanglab rasmga o'yinga tushayotganlarigacha qo'yib berdim. Ha shunaqami shunaqa. Allohdan qo'rqlaring. Muammo hamma joyda bor. Sizlar jihod, shariat deyapsizlar, mana ahvol. Dedik va alhamdulillah robbil alamin hozir natija bir ma'noda ko'rinyapti. Demak, umumiy ma'noda dinimizga amal qilishlikda ulamolarimizni xizmatiga ummat muhtoj. İmam Ahmad rahimahullohni din uchun aziyatlari ashincha edi. To'g'rimi? Ya'ni o'ta og'ir vaziyatga tushganlar. Shunda rahmi kelib, ba'zi shogirdlari kelib aytgan. Shu masalada biroz ta'riz qilsangiz. Ta'riz nima edi? Gapni gapiradi-yu, qarshida turgan odam boshqa gapni tushunadi, ichida boshqa gapni maqsad qiladi. So'z o'yini qilib chiqib ketsangiz bo'ladi-yu. Shart mushlarga shunaqa qattiq turish, shunaqa gapirish deganda Imom Ahmad aytganlar. Men jim tursam, sen jim tursang. Bu xalqni, oddiy omi xalqni kim ogohlantiradi? Kim bu halokatdan qutqaradi? Deganlar. Biz Imom Ahmadni rahimahullohni ilmiy saviyalarga ehtiyojimiz yo'q hozir. Chunki ular qilgan madrasa maydonda turibdi. Bizga ularning shijoatlari kerak. Dinimiz uchun ozgina muddatda xizmatimiz kerak. Alloh taolo muhtoj emas, biz muhtojmiz unga. To'g'risini gapirmasak, biroz risk tavakkul qilmasak, dinimizga hujum butun dunyodan qarshi bo'lib turibdi. Butun dunyodan ichimizdan chiqarishyapti narsalarni. Alloh taolo o'zi isloh qilsin.